Assalomu alaykum. Bo'g'oz ishqibozlari. Zo'rini olaman deydiganlar bu mana. Bitta tuqqan akalar. Oma vashshi pachka boru idishni zo'r soladi akalar. O'ta olibtasidan, karandasidan. Zo'rini olaman deydiganlar bu mana. Hozir aka 7 oylikdan o'tdi, o'sha o'tib qoldi. Bolasi yegan. Bolasi yeyapti ekan akalar. 7 oylikdan o'tgan. Bo'ylari ham molli bo'ylari akalar. Metrda hozir olgani ketdi, o'lchab beriladi akalar. Tishini ochib ber, ana shu joyiga. Akalar mana. Tishlari. Metrda olib ketchi. Seni qo'rqitma. Sekin qashab qashab bu. Deb, qashib orta bunday qashlag'ichdan birinchi qashi. Ha. Akalar vashshi yelka Katta bu. Qancha beribdi? Bunday qashab turib qilgan. Akalar zudlik bilan sotiladi. Omon molni pechat et oshini ham vashshi et oshi ham semiz akalar. Qo'rqitmasdan bu. 128. Ну, necha chiqyapti? 127 olish olsa. Ha, 1.25 uni. 25 1.25 plus akalar 1-2 santimetr ag'i bag'i hech nima hal qiladi. Qo'ylar sotiladi akalar. E'tibor. Akalar mana yurishiga baho beringlar. Idishlari ham vash oq beradi. Idish soladi har doim. Bro. Zo'rini olib tug'dirib o'zim sigir qilib olaman deydiganlar tavsiya qilaveramiz akalar.